3 yoshgacha bo'lgan bolalar ko'p e'tibor talab qilganliklari uchun bu davr juda qiyin davr hisoblanadi. Lekin shu yoshdagi bolalarni boshqarish juda oson. Siz kuni bo'yi faqat farzandingizga vaqt ajratishingiz, kun bo'yi kitob o'qib berishingiz yoki bo'lmasa, kun bo'yi faqat u bilan o'yinchoq o'ynashingiz shart emas. Masalan, men sizlarga o'z farzandim bilan birga qilgan ishlarimizni aytib bersam. Men farzandim uchun muzlatgichga yopishtiradigan harfli magnitlar sotib oldim. Bahonada farzandim ham harflar bilan tanishadi deb o'yladim. Oshxonani yig'ishtirayotganimda bolamning qo'liga magnitlarni berib, "Qani, bu magnitlarni muzlatgichga yopishtir," dedim. Avval qizillarni, so'ng sariqlarni yopishtirib ko'rsatib berdim. Bu borada bolam bilan muloqotda bo'lib, unga savollar berib, oshxonani yig'ishtirib oldim. Bu bir misol. Deylik, oshxonada ovqat qilishingiz kerak. Bolangizning qo'liga ba'zi sabzavotlar va qo'lni kesmaydigan bambuk pichoqcha berib, "Sen u bodringni to'g'ri, men bu bodringni to'g'rayman," deysiz. U ham o'z taxtagachida bodringini to'g'rashi mumkin. Bir yoshdan keyin bolalar yurib ketganlaridan so'ng ular bilan ish qilishingiz qiyinlashib qoladi. Xo'sh, shunda nima qilamiz? Bolamizga ham biron ish berib qo'yamiz. Yana bir misol. Bolangizning oldiga tog'orachada suv qo'yib, ichiga 1-2 qoshiq solib, "Sen bularni yuv, men boshqalarini yuvaman," deb qozon tovoqlaringizni yuvib olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, bolangiz ko'tara oladigan idishlarni stolda qoldirib, "Stoldagi idishlarni menga berib tur, men yuvib turaman," deb aytishingiz mumkin. Shunday qilganimizda faqat birgina muammo qoladi. U ham bo'lsa, biroz ishimiz cho'zilishi mumkin. Masalan, ona oshxonani 5 daqiqada yig'ishtirib oladigan bo'lsa, bolasi bilan 30 daqiqada yig'ishtirishi mumkin. Mana shunga sabr qila olishimiz kerak. Shunday qilsak, ishlarimiz qolib ketmaydi. Shu bilan birga bolamiz bilan ko'proq muloqotda bo'lamiz. Bunday mashg'ulotlar keyinchalik farzandingiz uddaburon va mehnatkash bo'lishiga sabab bo'ladi. Chunki siz u bilan hamma ishni birga qilyapsiz. Hamma narsani sinab ko'ryapsiz. Farzandingiz 3-4 yoshga to'lganida esa rostdan ham sizga yaxshigina yordamchi bo'lishi mumkin. Ya'ni u ishlaringizda yordam qilishni o'rganadi. Farzandlarni shu tariqa ish qilishga o'rgatsangiz bo'ladi.